O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 22-fevral kuni soliq siyosati masalalari bo'yicha navbatdagi yig'ilishni o'tkazdi. Tanqidiy ruhda o'tgan yig'ilishda quyidagi fikrlar bildirilgan. Soliq va prokuratura idorasi xodimlari quloqiga quyib olsin. Bu yil yangi soliq tizimining tartib-qoidalari va hisob-kitoblari tadbirkorlar ongida to'liq shakllanmaguncha ularni jazolashga, jarimaga tortishga umuman yo'l qo'yilmasin. Qanchalik murakkab bo'lmasin, boshlagan islohotlarimizni oxirgacha yetkazishimiz zarur. Lekin targ'ibot tushuntirish ishlarini bahona qilib, o'rganishlarni tekshiruvga aylantirishga mutlaqo yo'l qo'yilmaydi. Balki davlat rahbari bu joyda soliq organlari tomonidan olib borilayotgan kameral nazorat taftishini nazarda tutgandir. Esingizda bo'lsa, Malika savdo majmuasida 7800 dona telefon va ularning aksessuarlari olib qo'yilgani haqida xabarlar berilgandi. Albatta, tadbirkor tegishli hujjatlarni rasmiylashtirgach, tovarlar qaytarib berildi. Ammo kameral nazorat tekshiruvida o'tgan davr uchun qarzdorliklar keltirib chiqarilayotgani hech kimga sir emas. Odamlarning o'zida ham ekin ekish, daromad olish istagi bor. Lekin nima ekishni, urug' ko'chatni qayerdan olishni bilmaydi. Kelgusida mahsulotni sota olamanmi degan xavotir ham yo'q emas. Qalampir kompaniyasi tajribasidan so'ng aslida yer ekin ekishni rivojlantirish bozor talablari bo'yicha yo'lga qo'yilishi maqsadga muvofiq bo'lishi ham ayon bo'ldi. Ta'kidlanishicha, mart-aprel oylarida tomorqaga ekin ekish ishlari yangi tizimda joriy etilishi kutilmoqda. Mahalliy budjetlar zaxira jamg'armasidan 40-50 million so'mdan mablag'lar ajratilinadi. Kam ta'minlangan ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar bozorbob sabzavot urug'i, meva tok ko'chatlari bilan ta'minlanadi. Ayrim tadbirkorlar yangi soliq tizimini qo'llash bo'yicha yetarli bilimga ega emasligi tufayli tovarlarga asossiz ravishda qo'shimcha ustamalar hisoblash hollari ham uchramoqda. Ha, bu fikrga qo'shilamiz. Faqat bir holatda emas. Metan gaz quyish shoxobchalarida narxning oshishiga, aslida realizatsiyadagi limitdan ortiq gaz uchun narxning hukumat tomonidan 2 barobar oshirilishiga bog'liq. Bu masalada bir qancha maqolalar e'lon qilindi. Hozircha hukumat aniq javob bergani yo'q.